Assalomu alaykum. Mazali taomlar kanaliga xush kelibsizlar. Bugun besh barmoq tayyorlaymiz-a. Go'shtlari juda ham yumshoq bo'lib pishadi. Xamiri ezilib ketmaydi. Unchuk go'shtidan foydalandim, boshqa go'shtlardan foydalansak bo'ladi. Bu taomimizga yog'li go'shtlardan foydalanganimiz yaxshi. İncik qoşunu rənglər yəm cüdəyəm çıraylı bolədi. İncik qatda boğanlıq uçun xamasını salıb işlətmədim. Qoşunu yarmın işlətdim. Uzunuza xoğlayan qatdalıq da bol valamızı. Mana qoşlanı bol valdik. Endi qozonga su salıb, üstüdən qoşlarımızdan sop çıxamızı. Qoşunu xamacayı teyip duruş gerir suge. Qozonni qopqog'ini yopib qo'yamiz va qaynagunicha turadi. 2 dona qizil sabzi, 1 dona sariq sabzi va 1 dona piyozni yaxshilab yuvib olamiz. Piyozni po'stini artmaymiz. Sho'rva qattiq qaynab ketmasligi kerak. Ozgina qaynagandan keyin tagini pasaytirib qo'yamiz. Mana xuddi shunaqa oq ko'piklarini olib chiqamiz. Sho'rvamizni xira qilib qo'yadi. Piyozni po'stini artmasdan solishimizning sababi sho'rvamizning rangi chiroyli chiqadi. Sho'rva o'rtacha olovda mana xuddi shunaqa qaynab turish kerak. 1 soat davomida qaynaydi. 1 soatdan keyin sabzilarni qo'yishimiz kerak. 1 soatda sabzi pishadi. 3 dona katta murch, 1 dona lavr yaprog'i, 1 choy qoshiq quritilgan ukrop, 1 choy qoshiq quritilgan bulg'or qalampirini solishimiz kerak. Yana xohlagan ziravorlarimizdan solishimiz mumkin. 1 choy qoshiq zira soldim. Bu sho'rvaga albatta zira solishimiz kerak. Zira sho'rvaning eng muhim ziravori hisoblanadi. Yarım soatdan keyin sho'rvadan piyozni ham olib qo'yamiz. Sho'rvamiz yana 1,5 soat qaynaydi. 150 ml qaynagan suvga 1 choy qoshiq tuz solamiz. Tuzni to'ldirib solishimiz kerak va 1 dona tuxum solib, qattiq xamir tayyorlab olamiz. Qaynab sovutilgan suvga tayyorlangan xamir juda ham mayin bo'ladi. Sho'rvani suviga ham xamir tayyorlasa bo'ladi. Yaxshilab mushlab olamiz va salofanga solib qo'yamiz. 5-10 minut tindirib qo'yishimiz kerak. Xamir yoyib olamiz. Xamir juda ham yupqa bo'lib ketmasligi kerak. Yupqa bo'lib ketsa, pishirayotganimizda xamirimiz ezilib, yopishib qoladi. Dona-dona bo'lib turishi uchun o'rtacha yupqalikda xamir tayyorlaymiz. Xamirimiz tayyor bo'lgandan keyin juvaga o'rab, ustidan pichoq bilan kesib chiqishimiz kerak. Shu usulda kessak juda ham oson va tez bitadi ishimiz. Hamma xamirlarni xuddi shu tarzda kesib olamiz. Mana xamirni qanchalik yuqa yoki qalinligini ko'rsatdim. Sho'rvamiz umumiy 3 soat davomida qaynaydi. 3 soatdan keyin go'shtlarni olib olamiz. Xuddi shunaqa bo'lib, juda ham mazali, yumshoq bo'lib pishadi. Endi sho'rvani yog'li qismlaridan 1 litr olamiz. Alohida idishga solib, gazga past olovga qo'yib qo'yishimiz kerak. Endi qozondagi sho'rvani lavr yaprog'ini olib olamiz va 1 litr suv qo'shib yubordim. Qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Suv qaynagunicha go'shtlarni bo'lib olamiz. Go'sht yumshoq bo'lgani uchun qo'lda bo'ldim. Mana suyuklarini ham ozgina bo'lib yuborishimiz kerak. Yumshoqligidan suyaklari ham oson bo'linadi.
Mana hamma go'shtlarimizdan bo'lib oldim. Bu arada suvimiz ham qaynadi. Qaynab turgan suvga 1 osh qoshiq to'la tuz solamiz. Gazni tegi baland bo'lib turadi. Xamirlarimizni bitta-bittalab sovolamiz. Hamma xamirni sovolib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. 10 min davomida xamirlarni qaynatib pishirib oldim. Xamir pishguncha 2 piyozni mayda qilib to'g'rab, yog'li sho'rvamizga solamiz va 2-3 minut davomida pishirib olamiz. Sabzilarni to'g'rab oldim. Laganga sho'rvadan solamiz. Yaxshilab yog'li joylardan solishimiz kerak. Xamirlarni laganga solamiz. Hamma xamirni sovigandan keyin sho'rvamizdan yog'li qismlaridan ko'proq quyib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Xamirlar yopishib qolmasligi kerak, tez-tez aralashtiramiz. Xamirlar juda ham dona-dona bo'lib, rost chiroyli chiqadi. Xamirni ustiga piyozlardan sovoldim. Tabga ko'ra murch sepamiz. Sabzilarni terib olamiz va o'rtaga go'shtni terib oldim. Xohishga qarab ko'katlardan ishlatishimiz mumkin. Men ukrop bilan piyozni aralashtirib, ustiga azgina sepib yordim. Mana juda ham chiroyli, ta'mlari ham juda ham mazali bo'ladi. Xamirlari dona-dona bo'lib, juda ham chiroyli chiqadi. Bo'lib ko'rsatdim. Videom yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar, podpisatsiya bo'linglar, fikr, savol, takliflar bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin.